Nima bu shayton bazmimi? Ijtimoiy tarmoqlarda Urganchda joylashgan Sahara tungi klubida sumalak sayli shu tarzda bo'lib o'tgani aytilayotgan video tarqaldi. Hech bir narsa Allohning iznisiz o'z o'rnidan jilmaydi. Qabr kovlashmoqchi bo'lib harakat qilib kovlay olishmaganidan keyin maxsus mashina chaqirtirishgan. Lekin u ham bir kishilik qabrni kovlay olmadi. Bu nimasi? Qandaydir zo'rning kafesi tonggacha ishlar ekan va har kuni janjal bo'lar ekan. Ichki ishlar bo'limi xodimlari ham indamasmish. Har kuni mayna bo'lib janjal, g'urbat, bag'ochaqil. Bilmayman. Mana bu tungi red qanaqa qayerda ishlayapti tushunmay qolaman. Faqat tройка tura olaman deyman, qizlari kutini qo'ydi. Mayga qarash kerak, janjal ham zayib bo'lib ketdi. Mana milisi xodimlari ham keldi. PPS 21103 FSF kelyaptida mana shuni nazoratni ko'ryaptida hech kim siz degan yo'q ichkarida o'yin kulgi ba'zan bo'yotibdi ular kirishga anosi qurbi yetmayapti xullas bilmayman bular qanday hal qilish kerak kim hal qiladi kim tinchlikda yo'qtiradi bilmadim xullas halovat yo'q bu territoriya yo'q ko'chib ketish kerak yo kafeni buzib tashlash kerak Putin va Shoygu taygada dam olmoqda. Rossiya prezidenti Vladimir Putin va mudofa vaziri Sergey Shoygu dam olish kunlarini Sibir taygasida o'tkazdi. Ular yer usti transport vositasi va piyoda yurishgan. Shuningdek, Shoygu prezidentga o'zining yog'och bilan shug'ullanadigan ustaxonasini namoyish etgan. Xudoyberdi To'xtaboyev vafot etdi. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, O'zbekiston xalq yozuvchisi Xudoyberdi To'xtaboyev 89 yoshida vafot etdi. Xudoyberdi To'xtaboyev 1932-yilda Farg'ona viloyatining Katta Tog'ob tumanida tug'ilgan. Xudoyberdi To'xtaboyev bolalar uchun juda ko'plab asarlar yozgan. Bolalar uchun Sehrli qalpoqcha, Sariq devni minib kabi asarlari juda sevimli bo'lgan. Buxorodagi jamoat transportida niqobsiz yurish taqiqlandi. Buxoro viloyatida jamoat transportida tibbiy niqoblarni taqib ijtimoiy masofani saqlash qoidasiga amal qilish ustidan nazorat kuchi. Boshqarma jamoat transportlari va yo'nalishsiz taksilarda niqobsiz harakatlanish man etilishi, tartibga rioya qilmaganlarga nisbatan qat'iy choralar qo'llanilishini ma'lum qildi. Boshqarma fuqarolarni jamoat transportlari va yo'nalishsiz taksilar xizmatlaridan foydalanganda O'zbekistonga koronavirusning kirib kelishi va tarqalishining oldini olish yuzasidan chora tadbirlar dasturini tayyorlash bo'yicha Respublika maxsus komissiyasi tomonidan belgilangan karantin qoidalariga qat'iy rioya etishga, niqob taqish hamda jamoat transportlari salonida ijtimoiy masofani saqlashga chaqirgan. Tajribadan kelib chiqqan holda faqatgina ijtimoiy masofaga va majburiy niqob taqish rejimiga qat'iy rioya qilinishi kasallanish tarqalishining oldini olishga yordam beradi. Infeksiya tarqalishiga qarshi birgalikda kurashish, unga qarshi mustahkam turish maqsadi fuqarolarni yuqorida aytib o'tilgan talablarga so'zsiz va qat'iy amal qilishga chaqiramiz deyiladi xabarda. Shuningdek, joylarda haydovchilar bilan karantin qoidalariga rioya etish, harakat xavfsizligini ta'minlash, tibbiy niqobsiz yo'lovchilarni tashimaslik masalalarida ko'rsatma va tushuntirishlar berilgani qayd etilgan. Astra vaksinasi tarkibida cho'chqa unsurlari bormi? Avvalroq Indoneziya Oliy musulmon kengashi koronavirusga qarshi ingliz-shved Astra koronavirus vaksinasi tarkibida cho'chqa go'shtidan olinadigan tripsin moddasi borligini aytib chiqqandi. 21 mart kuni Astra'ning Indoneziyadagi vakili Rizmon Abu Dayri shu masalada bayonot berdi. Unda vaksina ishlab chiqaruvchilari koronavirusga qarshi ishlab chiqqan vaksinasi tarkibida shariatda taqiqlangan cho'chqa unsurlari yo'qligini ma'lum qildi.
Bu vektor virusli vaksinani ishlab chiqarish jarayonining hech bir bosqichida cho'chqa yo boshqa hayvonlardan olinadigan biror unsurdan foydalanilmaydi. Bu kabi unsurlarning ishlab chiqarish jarayonlariga aloqasi yo'q deyiladi rasmiy chiqishda. Ma'lumot uchun Indoneziyaning Oliy musulmon kengashi Astra vaksinasi tarkibida cho'chqaning oshqozon osti bezidan olingan tripsin moddasi borligini aytib, uni harom deb fatvo bergandi. Lekin kengash preparatni faqat pandemiya sharoitidagina favqulodda qo'llashni ma'qullagan. Mana manbi, mana musurlar. Chakalak zo'r bo'lib yotibdi. Mana mashinaga ota-onalarimiz ko'milgan. Mana mashina hudud kelib tozalash kerak. Ancha yildan, o'sha 19-yil salgan bo'lsam, shundan beri tarmoqqa ham chiqaryapman, boshqa ham qo'yibman. Mana mashina keyin prezident dachasiga kiradi bu. Mana qarang, mashina musurlar. Mana manbilar. Hammasi. Hamma zo'r, chakalak zo'r bo'lib yotibdi. Bu qabriston bu ota-onalarimiz mashinada ko'milgan. Mana bu yog'ini ham qarang. Bu prezident dachasiga kiradi. Mana qarang, musorxona bo'ladi. Hech qachon tozalanmagan. Mana musorlar. Mana mashinani hududni tozalash kerak. Keyin suv havzasini betonlash kerak. Nimagaki ko'p anaqa mo'utlar, anaqaga o'lgan insonlarni anaqasiga o'tib ketib, bu suv keyin boshqa joyda agrotlarga sug'orilishi mumkin. Bu mumkin emas. Bu sog'liqqa ham zarar, hammasiga zarar. Mana mamut kecha beton qilingan, uyog'i o'sha qamishzor bo'lyapti, musorxona bo'lyapti. Mana mashinadan chiqqan musor tashiydigan, shakalak zo'rlar, hammom suvi, tualet suvlari hammasiga zaprit qilinish kerak. Aholiga tushuntirish ishi olib borish kerak. Kerakli tashkilot mana mamutdan qamishzorlarni, musorlarni tozalab olib chiqib ketish kerak. Bu suv havasi toza bo'lsin deb prezidentimiz necha marta aytibdi. Kuyib pishib. Mana shu ahvol. Navruzning o'lmas ruhi va boqiy falsafasi. Biz bugun bunyod etayotgan yangi O'zbekiston g'oyasi bilan bevosita uyg'un va hamohangdir. Ko'klam nafasi yurtimiz o'zra kezayotgan mana shunday tarovatli kunlarda sog'-omon yetkazgani uchun yaratganga cheksiz shukronalar aytish biz uchun ham qarz ham farzdir. Olam butun xalqimizga qutlug' va muborak bo'lsin. Buyuk Alisher Navoiy bobomiz aytganlaridek, yurtimizda har kunimiz Navruz bo'lsin.